vaqtga baraka kirish haqida aprelni boshida bolalar bilan mana abduhoshimlar shu yerda o'tiribdi biznes kvadratda ham aytdik bu gapni biz media plan qildik tiktokni yo'ldoshlar o'zi guvoh oyiga insholloh o'n kdan o'ssa dedik chunki yo'ldoshlar umumiy jamoa bo'lib ishlab bittasini bir oyda o'ttiz k qildik deydid endi men tik tokni u payt o'zim yuritardi endi yani, men endi yani, ja ya, bular jamoa emasman bitta o'zim yuritsam uchdan biri bo'lsam kerak o'n k ko'paytirsak dedim o'n kdan inshaalloh bir yilda bir yuz yigirma ka bo'ladi dedim youtube nasib qilsa besh kadan ko'paysa oltmish qolgan hammasi besh kadan oltmish mingta odam obunachi bo'lishi kerak mana media plan nima deysizlar deb tashladim bolalarga nima qilish kerak shunga erishish uchun deb maylisda aprelda boshi edi keyin ustoz eshitsa o'ta optimist bo'lib ketmadingizmi deyishdi sababi youtube bilan telegram juda sekin o'sadi dedida falonchilar necha yildan beri biznes trening o'tib endi yigirma olti ming bo'ldi siz сразу bir yilda oltmishga ha qilib qo'yapsiz dedi keyin telegram ham a sekin o'sadi tiktok ham bir yuz yigirmaka возмож narsa emasmi dedi keyin bizna e'tiqod bundayda hozirgi holatingizdan kelib chiqib niyat qilmaslik kerak niyat qilib keyin harakatni qilaverish kerak alloh taolo mudabbir zot tadbirni qilib uh, qo'yadi shoshib qolasiz baraka beradigan bo'lsa aprel tugadi mana mayni boshida o'tiribmiz ho'p tiktok hozir bizda bir yuz ikki mingta o'n barobar ko'p bo'lib ketdi bir oyni ichida youtube hozir bizda ellik besh mingta bo'ldi bugun o'n bir barobar telegram nechta nechtao'n uch mingta instagram o'n sakkiz mingta bugun o'n to'qqiz bo'lsa kerak hech qaysi biz reja qilgandan past bo'lmadi ko'p bo'lsa bo'ldiki bo'lib ham mana shu ikkita o'ylangan narsa o'n barobar ko'payib ketdi oyiga beshga yozganmiz kuniga ikki mingtagan ko'payapti men maqtanish uchun aytyapman alloh taoloni barakasi qudrati uchun aytyapman xudo agar ma deb qo'ysa shoshib qolasiz o'shaning mm -hmm. uchun bizda bitta tekin narsa bor ekan lekin fishkamiz ekan biz musulmonlar niyat qilish duo qilish ekanda и niyatni qilib xudoga topshirib qo'ygan paytingiz tadbirini bir marta o'xshadimi buyog'da дух beton bo'lar ekanda ikkinchi marta niyat qilayotganda men haligi уже oyiga yuz k deb yozamanda inshaalloh tushunyapsizmi juda qattiq ishonchiniziymon baquvvatlashib ketar ekan xudoga bo'lgan ishonchiz dahshat bo'lib ketar ekanda har u kun sayin mustahkam bo'lib boraveradi o'shaning uchun biz haligi <manyolga>, hadisni ko'p aytaman man nafsahu arafa nafsa robbahu degan hadis bor kim o'zini nafsini tanisa bataiq robbisini ham tanibdi degan ha. ya'ni biz o'zimiz avval kimligimizni tushunib olishimiz kerakda biz qo'lidan hech narsa kelmaydigan hatto o'ziga ham kuchi yetmaydigan bir xudo biladi nafsi amoradamiz nafsi lavomadamizmi na u yog na buyog'i bo'lib turgan bir maxluqotmizda najasdan paydo bo'lgan yer tagiga kirgandan keyin yana najasga aylanadian oddiy bir bandamiz xolos и bandalar erishishi mumkin bo'lgan eng maksimal tochka bu abd degan maqom bo'ladi abdun degan bu qullik degani bandalik maqomi eng maksimal banda yetishishi mumkin bo'lgan maqom bandaligi -e banda -e ha bizni fishkamiz bandaligimiz -e bilan xudo hamma narsaga qodir siz agar ixtiyor qilmasa u mana shu yerda o'n qadam ham tasholmaysizda ra hamma haligi qudrat unda bo'ladigan bo'lsa siz o'zizni yo'qlikka chiqarib alloh taoloi qudrati sahnaga chiqishi kerak ekan bunaqa holatda men shunday tushundim umuman endi bu tushunchalar o'zgarar kelajakda lekin hozircha shu e'tiqoddaman qaysi ma'noda ishonchdaman demoqchiman kimgadir foydasi tegib qolar deb gapirdim bu bitta mediani o'zi xolos ishda hamda mana masalan biznesingiz bir yil ikki yilda mayda qimirlab qimillab endi shuncha rivojlanayotgan bo'lsa bundan buyog'i ham shunaqa rivojlanishga siz mahkumsiz degani emas sababi youtube biz buni ochganimizga bilmayman bir oy bir yil bo'lgan ikki ming yigirmanchi yil ikkinchi fevralda ochilgan tushunishim şun bo'yicha endi u yuritilmagan absolyut shunchaki ochib qo'yganmiz har har zamon video joylanardi lekin bir yil o'tib mingta bo'lgan yanagi yil ikki mingta bo'lamiz degan narsani berish kerak emasda xudo beraman desa butun yillar davomida qilgan ishingiz o'ta kam qisqa muddatda bo'lib ketishi mumkin Me men hozir bu yil shogirdlarimga vazifa qilib qo'yganman butun o'tmish davringizda yashagan umringiz hammasini vaznni bitta tarozini pallasiga qo'ysa iki ming yigirma birinchi yil shuni bosib ketish kerak bir yilda qiladigan ishingiz hammasini bosib ketish o'zimga shunaqa vazifa qo'yganman shu paytgacha o'n mingta shogird chiqargan bo'lsam mana shu ikki ming yigirma birinchi yil o'n mingdan oshiraman inshaalloh shogirdlar sonini ya'ni butun umrni olib kelib yig'sak ikki ming yigirma birni vazni bosib ketishi kerak va har bitta yil shunaqa kuchayib boraverish kerak inshaalloh degan fikrdaman endi afsonaviy odamlar o'tgan mana haligi shimoliy afrika tomonida ko'rgansiz unda bunda nechi milliontalab quduq qazdirganlar necha milliontalab odamlar uni qo'lida musulmon bo'lganlar bor bunday olib qarasangiz bu fantastikadek tuyuladi sizdan o'ta bir uzoqda tuyuladi aslida o'sha şey insonni o'rnida siz ham bo'lishingiz mumkin faqat gabarit kattaroq olib maqsadni sal kattaroq olish kerak ekan shundan keyin yo'llar ochilar ochilarkanda yo'llar shundan keyin ochilar ekan biz o'ta past va arzon narsalarni o'ynab o'tirgan yosh bolaga o'xshab qolmasligimiz kerak hayotda yoshligingizda yupi suv ichgansiz hammangiz maza qilib ichgansiz va aksariyatingizga mineral suv yoqmaganda hozir yupi suvni ko'rsangiz qaytib qilib lekin mineral suv ichasiz ya'ni e, gazli suv yo gazlanmagan suv farqi yo'q yoshingiz o'tgan sayin dunyoqarashingiz nuqtai nazaringiz o'zgaryaptida yoshligida ba'zi bir bu yoshroq auditoriya bor nakleyka degan narsa bo'lar shuni yig'ish ular <laughs> uchun haligi bo'lganda avtoritet <laughs> bo'lgan hayotni <laughs> asosiy maqsadiga aylanib qolgan masalan shuncha sanab rezinkalarni o'tkazib kistalarga xullas qalam hayotingizni asosiy fokusi nechidir soati har kuni shunga qaratilgan o'yiningizni bir qismini egallagan hozir kelib turib sizga mana bir pachka наклейка bersa nima bu deysizda ya'ni hayotingiz o'tarkan o'tarkan motiv o'zgarar ekanda mativni hozirni o'zgartirib qo'yish kerak niyat qilib turib kattaroq narsani o'shaning uchun akalar <laughs> hozirgi holatdan niyat qilmaylik niyat qilib hozirgi holatimizni o'zgartishini alloh taolodan so'raylik demoqchiman bizda hozircha shular <laughs> rahmat